Qayerdan keldingiz? Iltimos, mashinangizni haydang. Ortimdan jinoyatchilar quvib kelishyapti. Jinoyatchilar? Voy xudoyim. Xonim, shunday go'zalsizki, ortingizdan jinoyatchilar emas, butun dunyo ahli kelsa arziydi. Janob iltimos, shu himmatingizni qutqarishga sarflang, xo'pmi? Himmat? Ulardan ko'z sizni qutqaraman. Lekin mendan sizni kim qutqaradi? A? Nima? Ay yaxshi, bo'ldi, to'xtating, to'xtating. Nima? To'xtating. Ye, qayoqqa? Rahmat. To'xtang. Bu axir 2 daqiqadan ham kam bo'ldi-ku. Quloq soling. Ko'nglimdagini rost aytayapman. Hozir qochib ketyapsiz, lekin men sizni albatta topaman. Hoy. Ey, to'xta. Mendan uzoqlashmalaring. Oy, bekorchi noma'lum odam, tur o'rningdan. Kamina bu yerga o'tirmoqchi. Qani tur. O bir qarich, sen meni turg'azmoqchimisan? Ha. Hey, hey, tengmanglar. Kechqisi yo'q, bu odam menga birinchi marta tarsaki tushirdi. Mayli, qani, uzr so'ra. Bo'la qol, bo'l, uzr so'ra. Eshitdingmi? Men sendan kechirim so'rayman. Ha. Men qaryanalik rani kechirim so'rayman. Yana sendan, ha, kimsan o'zi? Kimman? Men Donman. Men Donman. Hoy. 11 ta mamlakat politsiyasi izimga tushgan. Yana 12 ta yurtda men haqimda gap ketyapti. Hoy, Brian Lara. Qani bo'la qol. Bo'l, bo'l, bo'l. Kop, tok, tek uloqtirdingmi? Endi seni tinch qo'ymayman. Men Donman. Kichkina Don. Salom, Rozi. Salom. Bo'z shu yerdami? Ha. Yaxshi. Salom. Salom, Nayna. Uzr, uzr. Hech kisi yo'q. Nimani ko'rsatmoqchisan? Bir daqiqa, sir. Buni qarang. Kichkina Don. Uni suratga oldim. Voy! Kichkina Don? Ha, sir, Don. Yana kichkinasi. Kichkina. Shu kungacha uni CBI ham, FBI ham ko'rmagan. Shunday. Birinchi marta dunyo ahli bizni gazetamiz orqali bilib oladi. Qoyi! Ajoyib bu to'ntarish, sir. Tabriklayman, Nena. Tabriklayman, jonginam. Maoshing bugundan boshlab 2 barobar oshdi. Mana bu kompyuter ham senga. Qoyil. Ola qol. Rahmat. Phuket, Tailand. Premoga. Premoga, qayerdasiz? Kechirasiz. Eshitaman. Mobodo Prem ismli odamni tanimaysizmi? Premoga. Patialalik Premni bilaman, yana Lutkandalik Premni bilaman. Yo'q, bu Prem Mumbayda u sevgi ustozi. Shunaqami? Sevgi ustozini bilasizmi? Yo'q, yana faqat Vayguru tangrisini bilaman. Vayguru buyuk. Vayguru buyuk, omon bo'ling. Vayguru nomini tilga oldik, demak Premoga ham topiladi. Nikoh ham bo'ladi. A? Voy. Birorta yaxshi do'koningiz bormi? Bor. Uylanasanmi? Ilojim yo'q. Premoga ko'p oilasi bilanmi? Ukiginam, qachon uylanasan? Nikini turmushga chiqarganingizdan keyin 4 yil o'tib. Nimaga doim orqaga suraverasan? Ichki ovozing nima deydi? Premoga, Premoga, Premoga! Hey! Ichki ovozim emas-ku. Lekin hozir qayerdandir tashqaridan Premoga, Premoga! Voy xudoyim. Bu vayni. Premoga? Bolakay, uni ismi Bixaskar. Yaramas Bixaskar, qonxo'r, gap bilan joningni oladi. Premoga, Premoga, Premogani topdim. Salam kinayi, qanday shirin o'yli ekan-a? Bu meni opam. Oo, mana ikkalasi. Jiyanlarim. Oo, uzr opajon. Yumshoq ayiqchiga o'xsharkanlar. Xush kelibsiz, amaki. Qanday shirin bolajonlar ekan, biram ajoyib. Senga izimdan yurma degandim-ku. Phuketda nima qilyapsan? Men o'g'irlikcha kelmadim, chipta bilan keldim. Lekin viza ham urilgan. Nimaga dam olish kunlarini buzyapsan? Menga nima? Agar Tangrim harakat qilsam, Priyani senga to'g'rila olmaydi. Lekin men Premoga unchalik omadsiz emasman. Lekin Pekini yo'q. Opa, opani aralashtirma. Bir daqiqa, iltimos. Opa, bir savolimga javob bersangiz, siz kelishuv bilan turmushga chiqqanmisiz yoki sevibmi? Albatta sevib. Premukam uzatgan. Ko'rdingizmi Premoga? Uyingizda ko'p sevgi chiroqini yoqibsiz. Meni sevgimni menzimay sarson qilyapsizmi? Nima uchun axir? Shuni uchunki, agar Priya Mercedes bo'lsa, sen Marutisan. Agar Priya Boeing bo'lsa, sen Hukkes qo'shilganlar arasan. Agar Priya Qohinur olmasi bo'lsa, sen Qohinur nomli guruchsan. Agar Priya aqlli bo'lsa, sen tentaksan. Mana seni Hindistonga olib borib qo'yadigan avtobus oyna tagidan joy oldi. Jo'na. Manaviy odamni aeroportga olib bor. Qaytishilmas sen. Bo'ldimi? Jo'na. Bor. Meni qaytadi, qaytadi. Seni qaytadi. Har kim o'z yo'liga ketadi. Yaxshi emas. Unga nisbatan nohaqlik qilding.
Nima bo'ldi? Bu xaskar ni umidlar bilan Hindistondan kelgandi. Uni haydab yubording. Bu xaskar amaka juda ajoyib ekanlar. Brent tog'am esa qo'pollar. Nima? Bolajonlar, nima deb o'yladinglar? Uni ketdi deb o'ylayapsizlarmi? O'lim, muhabbat va bu xaskar kutilmagan mehmon. Premog'a! Eshitdinglarmi? Endi ketdikmi? Undan osonlikcha qutula olmaymiz. Yo'q. Amaki, sizmisiz? Xaskar. Ana shunday. Toshdi, toshdi, suv toshdi. Ishlar amalga oshdi. Oy, bu xaskar. Shovqin qilma. Shundaqam uyatsiz eding, endi yalang'ochan bo'lib oldingmi? Bu yerda qolmaysan, yo'qol. Chiq tezroq. Bu xaskar uka, mana sochiq. Mana bu ko'ylak bo'laveradimi? Rahmat. Opa. Nima ko'zingiz ko'rmi? U meni ko'ylagim-ku. Bu xaskar unga qanday sig'adi? Tash qilmay sig'aman. Shu ham muammo bo'pti-yu. Tanam o'zgaruvchan. Har qanday ko'ylakka sig'ib ketaveraman mana. Kim bo'lay? Qaynonangni uydamisan? Men nima dedim? Amaka, amaka. Ya shu yerda man hech qayerga ketmayapman. Nima deyotgandim? Premog'a, menda shunchalar xafamisiz? Yo'q, bu xaskar uka. Dunyodagi eng baxtli odamman. Sendan nafratlanish baxtim ko'p tentak bu xaskar. Men ham sizni yaxshi ko'raman. Sizni yaxshi ko'ramiz, amaki. Rahmat. Sen nima shoshmay tur. Toshdi, toshdi, suv toshdi, quvonchlar to'lib toshdi. Qani qirg'oqqa suzdi. Imbirli choy. Rahmat. Opa. O kimni suratı? Bu men erim. A? 3 yil oldin. Bo'ldi. Sabr tushundim. Ortiq gapirmang. Eshitgim ham kelmaydi. Yaratgan bunchalar ham berag'im bo'lmasligi kerak edi. Hech qachon ham bo'lmagan. Yo'q. Nimaga yo'q? Lekin bu oilaga nisbatan shunchalik nohaqlikmi? Xulosa qiling. Xato bo'lishi mumkin emas. Gaplarimni eshiting. Siz eshiting? Nimani eshiting? Voy pochchamay. Yo'q, bu xaskar. Nima yo'q? Jim bo'ling. Xulosa qiling. Yo'q, nima bo'lgandi? Kasali nima edi o'zi? Yo'q. Jim bo'l. Eshitmaslik kasali bor senda. Nima bo'ldi? Pochcham Amerikada. Nasada olim. Bardam, baquvvat, sog' salomat. Ya'ni tirik. Ikki bolaning otasi, oilali. O'zim ham shunaqa deb o'ylagandim. Ko'zlar chaqnab turgan odam o'lishi mumkin emas. Pochchamni umrlari uzoq bo'lsin. Shunday deb duo qilaman. Aytganingiz kelsin. Hozir ovqat olib kelaman. Bugun Premni yaxshi ko'rgan taomini tayyorladim. Tovuqli tandur. Tovuqli tandurimi? Bu meni ham yaxshi ko'radigan taomim. Shunaqami? Ikkalamizga ham tovuqli tanduri yoqar ekan. Unda nimaga qalban yaqinmasmiz? Qaynoqqina yasmiqam tayyor. Qanday lazzatli taom. Ozgina sariyodan bering. Uni qarang. Sariyog' qo'shib yeyishini-chi. Tarixda birinchi marta yoshqot xonamiz Krishna tangrisiga sariyog' bergandik, siz ham meni sariyog' bilan siylayapsiz. Jim bo'l. Quloq sol. Bu opam. Non bo'lak emas. Ustiga sariyog' suriladigan. Bu nimasi qayoqdan ovoz keldi? Agar mehr yuksak bo'lgach qayerdan bo'lsam chiqaveradi-da. To'g'rimi opa? Nima deysizlar, bolajonlar? Jim bo'l. Ovqatingni ye. Keyin jo'na. Menga qolsa o'ldirardim seni. Nimaga o'ldirasiz? 4 kun ko'cha samolyot ham yo'q. Qayerga boraman? Nima meni ko'chaga haydayapsizmi? 4 kun shu yerda turasiz. Bo'ldi, yaxshi. Qurrak qirola. Na men bilan yotasan va na u bilan yotishingiz. Tashlamang bu xaskar amaka, sizni xonamizda yotasiz. Bolalar qalbi sizni xonangizdan ham katta ekan. O'rganing siz ustoz, o'rganing. Hozir pochchamga qo'ng'iroq qilib, uyingizga bir begona erkak kirib oldi deyman. Hey! Prem. Toba, bu nima degani? Ukangizdek bo'lib qolganimni ayting. Aka-ukalardan yaxshiroqman-ku axir. Hammasi yaxshi bo'ladi. Yaxshi, juda so'z. Oxirgi paytda g'alati yangi o'ylar chiqarishyapti-ya, qiziq. Maza qilib o'ynash o'rniga nimalar bilan shug'ullanyapsan, jiyan? Tegmayamaki, bu kichkina raketa. Harbiy jajja raketa. Urush filmlarida ko'rganmisiz? Bu dushman ketidan quvib borib, zarba beradi. Shunaqami? Bu qanday yuradi? Batareya bilanmi?
Yok, ovozimni eshitib ishga tushadi. Agar men bor bolakay bor desam ishga tushadi. Jiya, hali meni ahmoq qilyapsanmi? Agar sen aytgandek bo'lsa, bor bolakay bor deganingda uchmasmi? Kechasi so'nggi ishni yakunlashim kerak. Menga xalaqit bermang. So'nggi ishni? Shukularmish. Hammaga tongga salomlar. Xayrli tong. Xayrli tong, opajon. Xayrli tong, uka. Opa. Xayrli tong, premog'a. Qoyil. Ajoyib. Qomatingiz rosa zo'r-ku, premog'a. Gap yo'q. Bolaligingizdan shunaqami yoki keyin chiqarganmisiz bu mushaklarni? Afarin. Gap bo'lishi mumkin emas. Zo'r-ku, a? Opa, tayyor kiyim sotib olinadimi yoki tiktirishga to'g'ri keladimi? Tayyorni olamiz. Tayyor. Yaxshi, yaxshi. Premog'a, nimaga suvga o'zingiz tushib ketyapsiz? Menga ham o'rgating. Ajabmas, Priya bundan ta'sirlanib ketsa, meni qomatimni ko'rib, og'zini zanjirlab qo'ying. Tong safardan valdirashni qarang. Premog'a, e'tiboringiz uchun og'izga solinadigan zanjir hali kashf qilinmagan. Osonlikcha sizni tinch qo'ymayman. Mana bir raketaga o'xshayman. Kimnidir ketiga tushsam ketaveraman, ketaveraman, ketaveraman. Kimdir menga bir marta bor bolakay bor desa bo'ldi. Nima dedim men, raketa ishga tushib ketadi. Ey, esing joydami? Nimaga endi men bor bolakay bor desam uchar-ku? Bu seni gaping bilan yuradi-ku, o'zing. Hozirgina bor bolakay bor dedingiz. Ey, bunga nima bo'ldi? Amaki ushlab ketdi, amaki. Jiyan. Ey, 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 jiyan, uni to'xtat. Amaki! Uni to'xtat! Amaki! Jiyan! Yo'g'a, raketa ishga tushib ketdi! Qayerga borarkin? Nima? Eshitmayapman! Uchib ketyapti! Raketa! Raketa! Prem! Yo'g'a, yo'g'a! Raketa! Yo'g'a, yo'g'a, yo'g'a! Prem, ehtiyot bo'l! Prem! Premog'a, o'zingiz nimas, bizni qutqaring. Premog'a, endi nima bo'ladi? Prem. Xaskar, yaramas suvdan chiqib olay. Kunlingni ko'rsataman. Ey Tangrim! Boshqa tomonga uchsang-chi, nimaga ortimdan quvasan? Suv tagiga kirib ketaymi? Premog'a! Ey Tangrim, meni qutqar! Bihaskar! Tirik qolsam o'liging ustida raqs tushaman. O'chin urkur. Bihaskar. Bihaskar. Ularni orasidan chiq. Qani bo'l. O't beqqa. Yo'qol ko'chaga. Uzr, raketa yanglishib harakatga kelib ketdi. Yanglishib? Seni dunyoga kelishing o'zi yanglishadi. O'lishi mumkin edi-ku. Bilasanmi, skuter qancha turadi? 1 million. Men qayerdan bilay? Butun umr mahalliy poyezdda yurgan bo'lsam. Aylantirim. Tinchlan. Kutilmagan falokat edi, o'zingni bos. Bu xaskar uka. Premdan kechirim so'rang, iltimos. Prem og'a, ming bor uzr. Uzrmish. Senichi? Yuringlar bolalar, biz bu xaskar amakilar bilan janjal o'ynayapmiz. Tashqariga chiqib turinglar, keyin o'zim chaqiraman. Menga afsuski. Sen men o'ylagandan ham 10 barobar ko'proq ahmoq bo'lib chiqding. Senga Priya tugul kuchiga ham qaramaydi. Nima uchunligini bilasanmi? Chunki sen bu xaskar.
Uçiga chiqqan xayolparast va tentaksan. Ana shu toifadagilarning eng yomon nusxasisan. Ketishing oldidan yana bir gapimni eshitib kep, Xaskar. Agar Priya siz yasholmaydigan bo'lsang, endi yashama. Agar bu dunyoda bir tentak, omadsiz, xayolparast oshib kelmaysa, dunyo hech nima yutqazmaydi. Tushundingmi? Kelinglar bolajonlar, yaxshi. Bu Xaskar amakinglarga bir xayr deb yuboringlar-chi. Bu Xaskar amakinglar umuman ketyapti. Pamya, agar 5 daqiqa ichida mana bu nusxani bu yerdan tuzatmasangiz, 6 daqiqada men ketaman. Bunday qilma, Prem. Bu Xaskar amaki, yig'layapsizmi? Bu Xaskar uka. Prem aslida yomon odam emas. Uni gapidan xafa bo'lib yig'lamang, iltimos. Men yig'lamayapman, Pamya opa. Men kulyapman. Premog'i bir tomondan haq. Ayb o'zimda. Priyani sevishimni aytib o'tiribman. Priya qayerda-yu, men qayerdaman. Bitta qiz sevgisiga erishish niyatida edim. Butun bir oila mehriga sazovor bo'ldim deb yopishib ola qoldim. Shu yerda qoldim. Qanchalar tentakman, tentakman. Yo'q. Premog'a nima degandilar? Ha, omadsiz. G'irt omadsizman. Opa, sizdan iltimos. Lekin siz ularga bir gapimni aytib qo'ying. Ular juda savobli ish qilyaptilar. Bir-birlariga talpinganlarni topishtirish ezgu ish. Menga... Menga jinam urmaydi. Qayr. Bu Xaskar uka. Bu Xaskar uka. Bu Xaskar uka. Xokatdan Bangkokka ketayotgan yo'lovchi avtobus halokatga uchradi. E? 39 yo'lovchidan bittasi og'ir ahvolda. Bu Xaskar mana shu avtobus dedi. Ishonchim komil, bu o'sha. Bu yerda uni oti yozilmagan-ku. Nega o'sha deb o'ylayapsan? Chunki bu Xaskar omadsiz tentaklarning podshohi. Falokat? Bu Xaskarga emas, aksincha. Bu Xaskarning o'zi falokatga qarab boradi. Hammasi sen tufayli bo'ldi. Nega men tufayli ekan? Sen o'sha avtobusni ketishga majbur qilding uni. He, xudoga shukr o'sha avtobusda ekan. Rosa xudbin ekansan. Yo'q, xudbin emasman. Aytmoqchimanki, bu Xaskarga hech nima bo'lmasin. Lof etib, xotirasini yo'qotsin deyman. Nima? Toki meni taniy olmasin. Yaramas bu Xaskar. Prem! Janob doktor, avtobus halokatida olamdan o'tgan yo'lovchi qaysi? Mana 50-chi raqamli o'rindiqdagi bir yo'lovchi. Ismi bu Xaskar ekan. Bu Xaskar. Tentek bu Xaskar. Bu Xaskar meni kechir, birodar. Bu nimasi? Senga sevishni tashla degandim. Sen esa dunyoni tashlab ketibsan. Har kim ham sevishga qodirmas. Biroq sen avtobusga o'tiribsan. Hammamizni tashlab ketibsan. Tentak. Hech bo'lmasa bir marta imkon bersang bo'lardi. Uchrashtirardim o'sha Priyang bilan. Sen ham hozirgi ba'zi yoshlardek. Laylam, laylim deb. Xaltangni menga qoldirib o'zing jo'nab qopsan-da. Lekin bu Xaskar, sen o'lmagansan. Chunki bu Xaskarlar hech qachon o'lishmaydi. Xudoyim o'z rahmatiga olsin. Lekin bir nima degin, birodar. Nimagadir nazarimda birdan tirilib ketadigandeksan. Meni bag'ringga bosib, kechirdim deb yuboradigandeksan. Kechirdim. A? Bu Xaskar tirikmisan? Bu Xaskar tirikmisan? Bu Xaskar tirikmisan? Bu Xaskar tirik, soppa-soq! Yo'q. Bu qanday bo'ldi? Mana u odam sabab. Bu odam? Kim u? Bu jonam akim. Avtobusga chiqsam, o'g'lim seni joyingga o'tirsam maylimi deb qoldilar. Derazadan vodiyni tomosha qilib ketmoqchiman dedilar. Men nimaga bo'lmasa ekan o'tiring dedim. Qayoqqa qaramang omadsizlik. Hech bo'lmasa siz niyatingizga erishib vodiyni tomosha qilib keting dedim. Bechora vodiyni tomosha qilib o'tirib o'zi ham vodiy bo'ldi. Men zo'r shifoxonaga kelib qoldim. Shifoxonaning nomi ham vodiy ekan.
Sen omadın. Men omadsizligim. Yok Prem aga yok. O'z quloqlarim bilan eshitdim. Menga juda mehringiz baland ekan. Ana kechirdim sizni. Ko'nglingiz toza ekan. Qanchalar g'amimni yer ekansiz men sizga. Tekma menga. Tekma. Sen o'lding. Men bergan va'dam bo'ldi. Ye Prem aga hozirgina men haqimda ancha yaxshi gaplar gapirdingiz-ku. Menga qarang aga, boshlig'imga va'da berganman. Shunaqami? Meni Priyaga yetishtirgan odam men uchun go'yo farishta. Xotinim o'g'il tug'ib bersang, ismini Prem deb qo'yaman. Ajoyib. Uyimga suratingiz nasib qo'yaman. Rahmat. Aga, iltimos menga yordam bering. Yo'q. Prem aga, iltimos. Yo'q, yordam bera olmayman. Prem aga, iltimos, yordam bering. Bermayman. Yo'q. Yordam bering. Kech qachon? Yordam beraman. Yo'q, dedim. Berasiz. Yo'q. Berasiz. Yo'q, dedim senga. Bu o'sha Jon amakimida? Edemas. Tirik-ku. Xayrli tong, xonim. Xayrli tong. Salam. Ajoyib qizlar. Tinchlik, Xaskar. Tinchlikmi? Men ofisga ketyapsam yo maktabgami? Priya meni kutyapti. Qoching. Menga qarab, Xaskar. 10 ta qizdan 8 tasi bu ko'rinishingdan hayratga tushadi. Lekin u o'sha 2 tasini bittasi. Ahvolinga qara. Nima qildi? Oy. Oy. Hozir shimmi kiyib olay. Tentak bu xaskar. Tayyorman. Meni yaxshilab eshit. Borib, majlis paytida shunday qilginki, Priya hayratga tushsin. Ajablansin. Ajablansin. Ham hayratga, ham rokka tushar. Hayrat hamda rok. Tushundingmi bu xaskar? Ham hayrat, ham rok, rok ham hayrat. Kechirasizlar. Kech qoldim. Ey, ming bor uzr. Kechirasiz, sohib. Uzr, xonim. Ming bor uzr. Hammasi joyida. Boshlashingiz mumkin? Rahmat. Rahmat. Janoblar, menga sizlarning maslahatlaringiz kerak. Men bolalikdagi bir do'stim biznesiga pul kiritmoqchiman. Bu olmos bilan bog'liq biznes. Unga taxminan 100 million kiritishim kerak. Do'stimga yordam bergim kelyapti. Sizlar nima deysizlar? Pul tikishim kerakmi yoki yo'qmi? Bozor sharoitini o'rganmay turib biz hatto sabzavot ham xarid qilmaymiz, xonim. Bu axir brilliantlar. Bilasizmi, shaxsiy munosabatlarni deb kompaniyaning 100 millionini qandaydir ishga kiritish yaxshi g'oya emas. Gapingizda ma'no bor. Yana kim nima deydi? Majlis paytida shunday qilginki, Priya hayratga tushsin. Yo'q. Aytmoqchimanki, ha, fikrimni bildirsam maylimi, gapirsam bo'ladimi? Ana bo'lmasa, u ham gapirar ekan. Kechirasizlar, iltimos, gapirishga imkon beringlar. Rahmat. Aha, yoshingiz nechada? Nechaga kirdingiz? 25 ga. Nima edi? Yoshingiz aqlingizga mos emas ekan-ku. 25 yoshli qizning aqli 5 yoshli qizchaning aqlidek bo'lsa-ya? Nima? Hech nima. Biznesga pul tikayotganingizdan keyin biroz aqlingizni ishlatsangiz bo'lmaydimi? Aytmoqchimanki, o'zingizni aqlingiz yetadigan ishga mana bularni fikrini so'rash nima kerak bor? Lekin sizlar moliyaviy kengash a'zolarsiz. Qanaqa kengash? Quyosh bulutlar bilan kengashadimi? Kechirasizlar, men chiqaymi yo'qmi deb so'raydimi? Nima, tog'dan daryo oqib borib dengizga qo'lchasam maylimi deb so'raydimi? Mayli, bularni qo'ying. Bular katta odamlar. Nima, yosh chaqaloq onasini emishdan oldin oilasalardan onamni emsam maylimi deb so'rarmidi? Shundoq emaveradi. O'zingiz qaror qabul qiling. Lekin qanday? Mana bunday. Do'stingiz bilan do'stlashishdan oldin o'ylamagan narsani hozir unga ko'maklashish oldin nimaga o'ylayapsiz? Umuman bunday olganda kimdan maslahat so'rayapsiz? Mana u janob rafiqasiga xiyonat qilib yurgan. Shu kungacha kinoyimizga 4 chaqa sirlab gul olib berishga yaramagan-ku. Bu kishi sizga qanday maslahat beradi? Yana kimdan maslahat so'rayapsiz? Janob Fatxanidanmi? Ular hatto chodir o'rashni ham bilmaydi-ku. Kompaniyangiz siyosatini o'zgartirarmi? Ey, bo'ldi, bo'ldi. Bular katta odamlar. Mana meni olib ko'ring. Biz 30 ming rupiyalik maoshni deb har oyning 30-chi kunini kutamiz. 30 soniya ichida qanday qaror qabul qilish mumkin? O'ylang, xonim, o'ylang. Eng birinchi o'zim qaror qabul qilaman deb o'ylang. Hammasini miyangiz bilangina o'ylamang. Biroz qalban ham o'ylang. Bilaman. Qalbingiz tilladek sof. Oy. Shu yerdamisiz? Janob Xaskar, haddingizdan oshib ketdingiz. Nimalar deyapsiz?
Nimaga menga baqiryapsiz, ha? Men sizga baqirib gapirmadim shekilli. Agar siz ham meni baqirib deb hisoblasangiz, do'zaxga boring. Yaxshimi? Kattalar bilan gaplashish odobini bilmaysanmi? Jim bo'ling. Bo'shatilding. Jim bo'ling. Agar yoshingiz menikidan katta bo'lsa, aql bobida men sizdan aqlliroqman. Men ishdan ketaman. Men bu ishni tashlab ketaman. Meni turtib haydamaslardan oldin o'zim bu yerdan ketaman. Insonni erkin o'ylashga va fikr bildirishga imkon bo'lmasa, u inson nima ham qila olardi? Xayr, omon bo'ling. Xayr, ortiq ishlamayman bu yerda. Lekin siz bilmaysiz. Rosa sog'inaman sizni. Ketdim. Ahmoqlar. Hamma ishni rasvo qilishdi. To'g'ri qildimmi-ki? Mendan ta'sirlandimmi-ki? Bo'lishi mumkin emas. Xo'sh, nima bo'ldi, Xaskar? G'aroyib. Yaxshi. To'g'ridan to'g'ri priyani haqorat qildim. Zo'r. Tilimga nima kelsa aytaver. Qo'ya. Ishdan bo'shash haqidagi fikrim nima aytdi? Mana bunday bo'pti-da. Men nima qilib qo'ydim? Bu nima deganing? Sevgimni deb tirishligimdan ayrildimmi? Siz menga aytgandingiz, uni hayratga solsang sevib qoladi degandingiz. Men bo'lsam bo'shashimni e'lon qilib o'tiribman. Ish joyimni saqlab qolishim kerak. Hozir borib kechirim so'rayman. Men ketdim. Ko'ngli bo'sh odamman. Sen hech qayerga bormaysan. Uni o'zi yoningga keladi. 10-chi hayotida ham kelmaydi. Meni ishim shu hayotingdagini. 10-chi hayoting emas. Ungacha sana. 10, 9. Nimaga boshimni baloga qo'yasiz? 4. 3, 2, ana keldi. Shunaqaga o'xshaydi. Bor ishing yo'q. Xo'p, lekin qo'yib yuborsangiz ochaman. Bor. Salom, Xaskar. Og'zini yop, bo'lmasa pashsha kirib ketadi. Salom, xonim. Xaskar, shu kungacha hech kim men bilan bu tarzda gaplashmagandi. Men ham bunday qilmoqchi emas edim. Tiz chokma, eshikka suyanib tur. Ajoyib bu Xaskar, ajoyib. Men bilan dadil gaplashganingiz menga juda ham yoqdi. Nima? Menga faqat xo'p bo'ladi xonim deydiganlar kerak emas. Men rosa taajjubdaman. Ha xonim, yo'q de. Aytmoqchimanki, yo'q xonim. Shu hafta ikkalamiz biror yerda kechki ovqatda ko'rishsak degandim. Moliyaviy masalalarda fikringizni bilmoqchi edim. Nima deysiz? Ovqatlanish bahona biznes ishlarini ham gaplashib olardik. Kechki ovqat? Yaxshi, yaxshi. Albatta, albatta. Lavozimning masalasini o'ylashing kerak. Lavozim so'rashimga to'g'ri. Yo'q, yo'q, men tayyorman. Siz qayerga desangiz, qachon desangiz, men tayyorman. Telefon raqamimni beraman. Yaxshi. Yoningizda ruchkangiz bormi? Ruchka? Rosa chiroyli ofatijonku og'aynilar. Rahmat. Rahmat, Priya xonim. Xaskar, endi Priya xonim emas, oddigina qilib Priya deyavering. Yana boshladi. Shunchalar quvonch. Shunchalar quvonch. Shunchalar quvonch. Hey, to'xta. Mayo. Shunchalar quvonchni shu kungacha ko'rmagandim. Quvonchlaring burningdan chiqyaptimi? Shunchalar quvonch. Mayo ushla. Shunchalar quvonchki. Rostanam rosa quvongan ko'rinasan. Endi seni tez qo'ymayman. Yana meni suratimni olyapsanmi? To'xta! Voy kalta! Katta-katta qadam tashlab yugur. Ushla uni! Ushla! Qanday qomat? A? Yordam kerakmi? Premning xolis xizmati siz uchun doimo tayyor. Lekin bir savolimga javob bering. Xanumanning muxlisimisiz yo supermenning singlisi? Keting, iltimos. Shoshmang, sekin-sekin nafas oling. O'tiring. Haydi. Belimdan ushlang. Ketdi. Belimdan ushlang. Buni qo'ysangiz-chi? Belimdan deyapman. Mana endi seni kimligingni bilib oldim. Ah! Oy! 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 Ravil Pindi Express misan? Shoshma!
Ey! Nima deyotganding? Qo'y var. Bu qizga nima deding? Bu qiz suratim oldi. Unga surat chiqarmasdan olib plyonkasini bersin. Avval o'zing to'la chiqib ol, kaltak. Kimsan o'zing? Kim man? Men Donman. 11 mamlakat politsiyasi izimga tushgan. Shunaqami? Yana 12 ta yurtda sen haqingda gap ketayotgan. Ha, shundaymi? Ha, sen nima? Hozir. Urmay qo'y var meni. Qo'y varayma. Qo'y var. Qo'y varayma. Ha, qo'y var meni. Ana qo'y var. Ay shakkor. Nima ko'rmisan? Uzr so'ra. Sen tak xariyanalik raniga to'pancha o'qtalyapsanmi? Oynangni tushir. Tushir oynangni. Endi oyna politsiya mahkamasiga borgandagina tushiriladi. Ha ha. Kichkina do'nni kutib oldik. To'xtat. Qalay? Mazza qilyapsanmi? Ay, kichkina do'nni politsiya mahkamasiga olib borib nima qilasan? Yiqitasan-ku, sekinroq. Jonini saqlab qolganingiz uchun rahmat. Yo'q, men siz emas, o'zimni jonini saqlab qoldim. Oh. Yaxshi, bir savolimga javob bering. Ana bu tezlik, kirish voqealaridagi ko'rinishlardan tashqari oddiy odamlardek. Biror restoranda kechki ovqat yoki qahva bahona ko'rishimiz mumkin emas. Oddiy odamlar sizga juda ko'p uchraydi. Men syurprizlarni yoqtiraman. Menga ham syurprizlar juda yoqadi. Telefon raqamingizni yozib berib bir syurpriz qiling. Unda yozib oling. Nokia 6600. BPL mi yoqach? Menga qara. Bu qanaqasiga syurpriz bo'lsa? Bu axir shokku. O'zini mish qilasiz. Ertaga Mumbai masalasi gazetasini o'qing. Nega qarang? Eshityapsizmi? Oy! Qayer? Muharrirgami? Ha. Bir daqiqa. Nayna Sahani uchun kuryer. O'! Nima? Super qahramon yuboribdi. Ha, nazarimda o'zaro minnatdorchiliklar bildirish boshlangan ko'rinadi. Va, ko'rsanglarchi. Ko'chma ratsi? Salom. Qalbimda yana bir marta siz bilan gaplashgisi keldi. Shuning uchun qo'ng'iroq qildim. Chunki bir noma'lum qizni bezovta qilish menga xos emas. Qabul. Hozir nima qilyapsiz? Qabul. Hazillashyapman, yana nima? Quloq soling, uzib qo'ymang. Signal past kelyapti. Lekin qarorim qat'iy. Ayting, qachon uchrashamiz? Siz hayotimni saqlab qoldingiz, buning uchun rahmat. Qolaversa, sizni tanimayman. Tuzukmi? Qabul. Tani qol, nimadan qo'rqasan? Tani qoling endi. Juma kuni ko'rishamizmi? Qabul. Uzr, juma kuni shifoxonaga bemordan xabar olgani borishim kerak. Qabul. Yaxshi, unda shanba kuni ko'rishaylik. Qabul. Shanba kuni o'zim kasal bo'lmoqchiman. Qabul. Tani qol. Endi oshirib yuboryapsan. Yaxshi, yakshanbada. Yakshanbada. Qabul. Siz rostdan g'alati ekansiz. Unda yakshanba ertalab soat 7 da nonushtada ko'rishamiz. Viktoriya saroyida. Xo'pmi? Qabul. Yakshanba soat 7 da ertalabmi? Bo'ladi, bo'ladi. Juda yaxshi. Xo'p de. Jim bo'linglar. Xonim, yakshanba dedingiz. Mana oling. Shunaqami? Agar u juma yo shanba deganidachi? Unda mana bularni berardim. Oh, qanday ajoyib. Tillagi. Tek-tekka o'xshaydi. Qoyi. Shunaqa tez keldingizmi? 5 daqiqa oldin. Toki qalbdagi gaplarni aytishga kech bo'lmasin dedim. Unda ayting qalbingizdagi gaplarni. Sizni karomatli so'zlaringizni tinglashga mushtoqman. Unda eshiting. Rahmat va uzr. Rahmat va uzr? Bu so'zlar kuchiqda, lekin sevamanni yeb qo'ydingizmi? So'g'ingiz uchun rahmat. O'rtamizda bundan ortiq hech qanday rishta bo'lishi mumkin emas. Shuning uchun uzr. Balkim siz o'ylagan o'sha bitta menmasdirman. Menga qarang, o'zingizni loyiqmasman deb hisoblamang. Qanday bo'lsangiz ham men uchun juda mossiz. Unda bir narsani aniq bilib oling. Nimani? Siz har qancha urinmang, na ko'nglimdan joy ola olasiz, na qalbimga yetisha olasiz, va na mening qalbimni o'zgartira olasiz. Bo'ldimi? Xayr. Bo'pti, telefon raqamingiz nechi? Biror nima deb keting. Manzilingizni ayting. Bankdagi hisob raqamingizmi? Elektron pochtangizmi? Hech bo'lmasa qon guruhingizni ayting. İsminizi nima degandingiz? Lilavati mi? Sarasvati mi? Radha, Zakiya, Maria. Shoshmang, shoshmang. To'g'ri topdim shekilli. Maria, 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 Maria. Maria, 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 Señorita Maria.
señorita María, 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 baila conmigo, María, María, te quiero, te quiero. Agar sizga Mariya shunchalik yoqsa, o'shani ketidan boring. Mening ismim Sharifim, Nena Saxani. Xayr. Premoga, premoga. Premoga, buni yeplolmayman, yeplolmayman. Priya senga telefon raqamini nimaga berdi? Bilmadim. Qo'ng'iroq qilishing uchun. Agar qo'ng'iroq qilishga yuraging dov bermasa, undan quruq qolasan. A? Yo, shunaqami? Tez qo'ng'iroq qil. Chaqiradi. Olishidan oldin uzib qo'y. Tushundingmi? Lekin uzib qo'yishim shartmi? Priya telefoniga kiruvchi qo'ng'iroqlar tekin-ku. Premoga, premoga, Priya telefoniga kiruvchi qo'ng'iroqlar tekin-ku. Qo'ng'iroq qildi, uzib qo'y. Ozgina kutib tur, o'zi qo'ng'iroq qiladi. Lekin nimaga u menga qo'ng'iroq qiladi? Qo'ng'iroq qil. Nimaga u? Bo'l dedim. Mayli qil desangiz qilaveraman. Uz. Iya. Uz. Qil, uz, qil, uz. Bu qanaqa o'yin bo'ldi, premoga? Shuda o'yin. Bu meni o'yinim. Jinursa. Tushuntirishimga to'g'ri keladi. Ha, tushuntiring. Voy xudoyim. Xaskar menga qo'ng'iroq qildi. Nima uchun qo'ng'iroq qildi? Qo'ng'iroq qilgan ekan, unda nimaga uzib qo'ydi? Balkim nimandir so'ramoqchidir. U balkim bir nima demoqchidir. Agar so'ramoqchi bo'lsa, aytishni nima keragi bor? Agar aytmoqchi bo'lsa, so'rashni nima keragi bor? Kecham chidolmayapman, nimaligini bilmoqchiman. Bunda bir gap bor. 10 soniyadan keyin o'zi qo'ng'iroq qiladi. O, premoqa qo'ng'iroq qilyapti. Gaplashing, men ketdim. Asal o'yin ham men o'tkazamanmi? Yo'q, unga o'zim boraman. Qani ol. Eshitaman. Bo'l. Eshitaman. Bo'l. Bo'l. Tez. Alo, Priya xonim. Alo, Priya. Janob Xaskar qo'ng'iroq qilganmi deysiz? Ha, qilgandim. Yo'q, Sevgi ustozi qilgandi. Sevgi ustozi? Burvar. Payshanba kuni kompaniyangiz yig'ilishi bo'lardi-ku, o'sha majlisni eslatib qo'yish uchun qo'ng'iroq qilgandim. Janob Xaskar, siz rostdan ham kompaniyamizga sadoqatli xodimsiz. Siz takrorsiz. Bilaman. Siz ajoyibsiz. Bilaman. Siz xudosiz, sizni sevaman. Nima? Kompaniyangizni, kompaniyangizni yaxshi ko'raman. Janob Xaskar, siz men bilanmisiz? Ha, xonim. Kompaniyamiz rejalari haqida ishonarli ma'lumotnoma tayyorlashingizga to'g'ri keladi. Ha, nima deyotgandingiz? Ha, esimga tushdi.
Bangalordagi bo'limimiz uchun vaqt ajrata olasizmi? U yerda biroz tartib o'rnatish kerak. Ha, tashvishlanma. Kompaniyangizning har qanday bo'limi o'zimiznikidek. Aha, yaxshi, yaxshi. Bu xaskar qayerga ketyapsan? Qayerga borishimni qayerdan bilay? Priya xonim aytadilar-da. Ha, Priya xonim, qayerga borish kerak? Kechki taom vaqtida uchrashsak, nima deysiz? Kechki taom? Oo, yaxshi. Birga ovqatlanamizmi? Bixaskar. Bas qil bixaskar. U yoqqa borma bixaskar. Qayta olmay qolasan bixaskar. Qizning o'zi olg'a kelyotganda men nimaga orqaga qaytaman? Ha? Biror nima deysizmi? Yo'q, sizga emas, boshqa birovga gapirayotgandim. Mana endi gapiryapman, gapiring. Ertaga kechki ovqatda uchrashamizmi deyotgandim. Ha, ha, ha. Bunchalik quvonishing yuragingga og'irlik qilishi mumkin. Seni kardiologlar olib ketsa, meni politsiya olib ketadi. Bas qil. Ha! Bixaskar! Bixaskar? Bixaskar! Oyoq kiyimsiz ketdi de bechora. Bixaskar! Hech nima bo'lmadi. Aha, hech nima bo'lmadi. Tentak. Tentak voy. Premoga! Qoyil, qoyil, bo'lishi mumkinmas. Mumkinmas. O'lmadingmi? Shunday balanddan tushibama. Kim tushibdi? Og'a, men havoda uchdim. Nazarimda bu yo mayin shaboda assasining sochlarini silayotgandek edi. Havo menga azor bermasdan, aksincha yuzlarimni silab o'pgandek bo'ldi. Osmon esa hayratdan, "Voy o'g'lim, azorlanmadingmi?" degandek edi. Yer esa, "Ey kelishgan yigit, menga tega ko'rma" deyotgandek edi. Xuddi Priyaga bo'lgan muhabbati meni sekin astalik bilan yerga tushirib qo'ygandek. Bilasizmi, Premoga? Odatda odamlar murda ustidan gul sochishadi, lekin men gullar ustiga tushdim. Bu rostdan ham ajoyib sevgi qissasi-ku. To'g'ri. Qiziq. Belingga ham hech nima bo'lmapti. Qanaqa bel? Kimni beli? Sevgi bo'lsa umrqada siz kimsiz, men kim? Bas qil, Bixaskar. Ertaga Priya bilan birinchi marta uchrashuvga boryapsan. Nima qilishingni bilasanmi? Menga qara, hozir zamon butunlay o'zgarib ketdi. Kechalar, kechki taomlar, raqslar. Taomlar haqida bilaman. Axir har kuni ovqatlanaman-ku. Xudoga shukr. U yerda raqsga tushish kerak bo'lsa, bu qo'limdan keladi. Men zo'r raqsga tushaman. O'zimni o'zim maqtab tursam qanday bo'lar ekan, Premoga? Raqsim ham o'zimga yarashgan. Qiyvaraman. Qani bir tomosha qilib ko'ring. Bo'ladim, Premoga. Zo'r. Ofarin. Gap yo'q. Barakalla. Yo'q, unday emas. Ochig'ini ayting, qalay, ma'qulmi? Bilasanmi? Xuddi Ganpati cho'kayotgandek. Raqsda ham o'z yo'li bo'ladi. Men yo'lda ham shunaqa raqsga tushib kelaman. Shu paytgacha hech kim e'tiroz bildirmagan. Yo'li deganim bu uslub. Qara. Yo'li. Tur o'rningdan. Qara, senga ko'rsataman. Bu yoqqa kel. Kel dedim. Xo'p. Mana bu yerda tur. Qo'l yuqoriga. Qo'l yuqoriga. Barmoqlar erkin. Har erkin. Bunday bemanlik qilsang o'rgatmang. Nasi bemani, meni kechiring. Faqat ikkita barmoqingni ko'tar. Shundaymi? Ha, shunday. Yaxshi. Qara. Bu bemanni turishmasmi? Yo'q, umuman. Bu uslub. Hali shu uslubmi? Albatta. Kuzatib tur. Yaxshi. Qo'l yuqorida. Davom et, ayar. Yana bilganingdan qolmayapsanmi? O'zing qimirlama. Qimirlamasam qanday chiqadi? Mana. Yaxshi. Ha, shundaymi? Biroz dadillashamiz. Yanada. Tezroq. Yana. Zor. Yanada tezroq. Zor. Ketdik. Zor. Olg'a. Bugun birinchi marta Prem sevgi izhor qilish uchun keldi. Omadingni bersin, Prem. Salom, bolalar. Ey! Nega chiroqimni sindirding? Siz nimas? Mashinangizni. Nimaga sindirding deyapman? Menga yoqmadi. Nima? Sug'urtasi bormi? Ha, bor. Unda. Mana yana bo'lmasa. Mendan qutulib bo'lsa, shubtaka. Yo'q. Siz bizdan qutulib bo'lsiz. Ketdi bolalar.
Maza qildingiz mi? Sen nima shoshmaysan? Bir qachoq. Kim? Qani bir qachoqchi? Prem? Siz? Nima bo'ldi? Bu yerda nima qilyapsiz? Kechadan kelyapman. Yaxshi. İzmi iz kuzatıp uyumge hem geldiniz mi? Yok, sızmaz. Bir şeytan bolan keteden kele yapma, şu uyge kirdi. Karayın benim ne köy göğsü aldı. Oy! Ana o! Biz hazır seni! Oye! Koy var Bobman! Ne mi? Oye! Sen karaka bolasan! Koş seni oye deysem ben! Koş ne? Men onu anası mı? Bu men Rohanım. Çınaka mı? Bu sızı Rohaniz mi? Bu sızı Rohaniz ha? Şu da sağız. Ne mi? Bu siz oğlunuz mu? Ha, bunlar benim oyum. Oy canım, nima gapingiz bormi? Jim. Turmushga chiqqanmisiz? Bo'lmasam-chi. Nima, men osmondan tushmanmi? Rohan. Axir u kim? Qanaqa ona bo'ldi u? Yolg'iz onami? Yo turmushga chiqqan onami? Ajrashgan onami? Yo beva qolgan onami? Birinchi marta sevib qolsa bu. Bolasi bo'lsa ya. Bu nimasi? Endi nima qilaman? Mana bunda. Salom o'g'lim. Salom o'g'lim. Oyini chaqir berasanmi? Qoyil, zo'r joy ekan. Menga shunaqa joylar yoqadi. Rostanmi? Ajoyib. Yuring Bahaskar, sizni eng yaqin do'stim Kiran bilan tanishtiraman. Eng yaqin do'stingiz Kiran? Ha. Quloq sol. Qiz qalbini egallashning birinchi formulasi. Dugonasini hayratga sol. Uni maqta. Gapingizni bo'lganim uchun uzr, Prem og'a. Maqtashni qayerdan boshlashim kerak? Bu juda oddiy. Birinchi navbatda sen qiz bolada nimani ko'rasan? Yo, yo'q, men bor bo'yicha ko'raman. Juda yaxshi. Unda yuqoridan boshla. Avval uni sochlarini maqta. Keyin biroz pastroq tushib, qip-qizil yanoqlarini maqta. Yana biroz yuqori chiqib, ko'zlarini maqta. Keyin biroz pastlab, burnidan pastga tush. Chiroyli lablarini maqta. Hoy, Bahaskar. Xayolingiz qayerda? Yo, yo, men so'ramoqchi edim. Yaqin do'stingiz kerak qani? Salom. Voy dad, Priya, voy xudoyim, biroq chiroyli ko'rinyapsan-ki, Priya, meni kechirasizlar qizlar. Uzursan, Priya qo'yil. Salom. Kelganing uchun rahmat. Mana shu mening eng yaqin do'stim Kiran. Kiran? Ha. Bahaskar, devakar chotxori. Devakar bilan chotxori qani? Priya, uchalasiz-mi o'zimman? Salom. Kiran, judayam ketib yuborgan yigit ekansiz, ha? Rostami, yoqimli gapmi? Priya xonim ba'zida o'ta shaxsiy gaplarni ayta turib silab qo'yadigan sochingizmi? Ha. Mana bu yelkalarga Priya xonim o'zining nozik barmoqlarini qo'yib, orzularini izhor qildilarmi? Ha, ha. Priya xonimga ha, ha, ha deydigan chiroyli labingiz shunda? Ha, ha, ha. Voy, mavzuni o'zgartiring, iltimos. Hoy, hoy, shoshmang, to'xtang, asosiy gap qolib ketdi-ku. Nima ish qilasiz o'zi? Hamma narsa. Ya'ni kelinni bezatish, xona qo'yish, unashtirish, to'y marosimi deganda, asl oyidan tashqari hammasini bajara olaman. Voy, kechirasiz, qildira olaman demoqchi edim. Bir narsa so'rasam maylimi? To'y haqidagi fikringiz qanday? Menga-ku farqi yo'q, lekin boshqalarga ortiqcha yukda bu. Priya xonimgacha. Ya'ni ularga qanday yigitlar ma'qul keladi? Yumshoq, hissiyotli, g'ayratli. Xuddi mendek. Nimalarga qiziqadi o'zi? Qo'shiq aytishga, musiqaga. Qanday qo'shiqlarni yoqtiradi?
Biz yaş bo'lsak, xudo biladi qayerlarda bo'lamiz. Men Supretman, maxsus reportaj olib bormoqdaman. Bu oqshom shahrimiz yoshlari Kiran Mulchandining qahvaxonasiga jamun-jam bo'lishgan. Yaxshi, bu kompaniya nufuzli insonlardan iboratligi bilan ajralib turadi. Lekin hozirgina ular orasida bir to'pori paydo bo'lib, ularga qo'shildi. Voy ana tentakni. Voy xudoyim, u nima qilyapti? Bhaskar. Rostdan ham g'irdaqmoqda u. Yo'q. Ustozi. Salom. Nil. Prem. Nil Bakshi. Gapiring. Bir qizni sevib qoldim. Yaxshi. Jiddiy gapiryapman. Uni ko'rganimdan beri oromim yo'qoldi. Boshida shunaqa bo'ladi. Davom eting. O'zi kelmaydi, men borsam uyaladi. Gapiring. Nima qilay? Buni hind ayoli deyishadi. Tanishganingizga qancha bo'ldi? Shu 3-4 kun. Lekin uni ko'rganimdan beri bedorman. Janob Nil. İsmingiz aslında movi emas, iflos bo'lish kerak ekan. Maqsadingiz o'zi nima?
Bir kechagina birga bo'lishmi? Ustoz, shoshma. Mana meni chek daftarcham. Istaganingcha to'ldir. Hamma narsani sotib olaman deb o'ylamading. Sevgi uchun men tekinga ishlayman. O'tirganingda odamdek ko'rinar ekansan. Nena, sen unga tutingan onasi ekanligingni aytdingmi? Ha, lekin Prem buni hech qanday farqi yo'q deyapti. Xudoga shukr. Unga xo'p dedingmi? Albatta yo'q. Nimaga? Bunday qarorni yolg'iz o'zim qabul qila olmayman. Bu ruhanga ham bog'liq. Uning ham roziligi kerak. Qolaversa, Prem shunday mas'uliyatni zimmasiga olishga tayyormi, yo'qmi? Prem tayyor, Nena xonim. Bunday mas'uliyatni olishga Prem doim tayyor. Bu yerda nima qilyapsiz? Siz qayerda bo'lsangiz, men ham o'sha yerdaman. Bir marta iltimosimni rad qila ko'rmang. Keyin esa Rohanning hamma tilaklarini ro'yobga chiqaraman. Juda soz maslahatim, hech qachon erkakni rayini qaytarmang. Unga bir marta imkon bering. Rahmat. Rahmat. Omon bo'ling, Xudoyimga marhamat qiling. Istasangiz, qo'lingiz bo'lay. Rohan uchun mehrimni yarim qilmayman. To'yimizdan keyin farzand ham ko'rmaymiz deb ishontiraman. Imkon bering, Nena. Shunday. Bu yigit juda mehribon. Avliyo Buxish Marita Mahni duosini olgan shunday ajoyib yigitga turmushga chiq. Rayini qaytarma. Rahmat, Ruhoniyota. Iltimos, xo'p deya qoling. Prem, yosh bola bo'lmang. Tushuning axir. Men ko'ngan taqdirimda ham bolani ko'ndirish juda qiyin bo'ladi. Qolaversa taqdirimiz ham har xil, to'g'rimi? U yog'ini menga qo'yib bering. U qaysi maktabda o'qiydi? O bola, oldin biroz mushaklaringni chiniqtirib ol. Sutga vitaminlardan qo'shib ich. Nechta qoshiq? Nima bo'ldi, Golu? Aka, Rohan meni urdi. Ha nima? Ukamning himoyachisi yo'q deb o'yladingmi? E, bolaka, meni Rohan ham yolg'iz emas, ha? Yo'q. Uy vazifamni tayyorlashni, o'zimni va oyimni himoya qilishni o'zimga qo'yib bering. Oy xudoyim, yomon tushirding-ku. Tuzimisan? Baruka, endi o'yna. Bu nima qilganing? Voy, oyimning majnuni. Yoqalashganimni oyimga ayta ko'rmay, xo'p? Hechamda, o'g'lim. O'sha kelishgan qomat, o'sha jo'shqinlik. Seni ko'rsam, xuddi bolaligim qaytib kelgandek bo'lyapti. Endi uyga ketamizmi? Yaxshi. Siz nima desangiz, shu xo'jayin. Olchi, o'g'lim. Oyim qo'ng'iroq qilayotgan bo'lsa kerak. Alo, Premoga. Ha, bu xaskar, gapir. Anavi yaramas tentak, Rohan qalay? Jim bo'l, ortiqcha gapirma. Lekin, bekorga umringiz o'tib ketadi. U maymun onasidan ajralmaydi. O'chir ovozingni, o'chir, o'chir, o'chir dedim. Nimaga, nimaga o'chirar ekan? Men o'chirmayman. Boshqa gapirma, bu xaskar, boshqa gapirma. O'chir ovozingni. Xuddi bizning gapimizni u eshitib turgandek qo'rqayapsiz. Bu mening telefonim, ber bu yoqqa. Hali men tentakmanmi? U aytdimi? Demak, o'zi tentak. Yaramasmanmi? Yo'q, o'g'lim, unaqa emassan. U yaramas. Aytgan odamni o'zi yaramas deyapman senga. Men maymunmanmi? Aslida, men o'zim ahmoq odamman. Chunki o'sha xaskar bilan do'stlashganman. Mashinani to'xtating! To'xtating! O'g'lim, bitta meni mashinam emas, boshqa mashinalar ham to'xtayapti. Nimaga bunchalik jahling chiqyapti, a? Jahlim chiqmayapti. Uchirgim kelyapti. A, yaxshi, 5 daqiqada uyda bo'lamiz. Bemalol yozilaverasan. Ortiqcha olmayman. Mashinaga choptiraman. Mashinaga? To'xta, to'xta. Oy, unday qilma. Qo'lingiz oling. Chidaysanmi? Ha. Oching tezroq. Jinni bo'lgan. Eshikni oching, birodar. Tezroq. Bolani qistab qoldi, bola qoling, tezroq. Chida olmayman. Eshikni oching deyapman sizga. Oching, tezroq bo'ling. Bola qoling. O'zingizni biror nima desangiz, indamasdan o'tirmang, bo'ling. Eshikni oching. Yo'q, yo'q. Sasi hech kelyapti, yo'qqa kirmayman. Yaxshi. Mana unda bu yoqqa tur. Hoy. Sen? Qachon ana u muxbir qizni ketidan quvsam, doimo oraga suqilasan. Bugun endi nariga dunyoga ravona bo'lasan, ha? Qani yur, bolani qo'y. Kichkina don bolalarga qo'l ko'tarmaydi. Qani, bo'la qol. Lekin bola kichkina donga qo'l ko'tarsa bo'ladi. Ha, javob ber. Nima? Javob ber. Javobing yo'qmi? Unda mana, mana senga. Yur. Ya bo'z, nima bo'ldi? Tinchlikmi? Jim, bu gap shu yerda qolsin. Bo'lmasa, jinoyat olamida sharmanda bo'lamiz. Tushunarlimi?
Mana o'g'lim uyinga ham yetib keldi ekan. Tusha qol. Yo, tushirib qo'yish kerakmi? Salom bolajonim. Salom. Salom shirinim. Yaxshi yigit ekan. Yana ozgina o'ylab ko'rishimga to'g'ri keladi. Mayli, Rohan. Ancha til topishib qopsizlarmi? Ha. Sizni qiynab qo'ymadimmi? Uku yo'q. Lekin siz meni qiynayapsiz. Rohan olib kelganingiz uchun rahmat. Shunday qilishimga to'g'ri keladi. Axir sizlarni uyimga olib ketmoqchiman. Yaxshi, aytingchi. Men haqimda o'ylashdan tashqari yana biror ish ham qilasizmi? Qilaman. Ertalablari sizni kichkina dondan qutqaraman. Keyin tushlarimga kirib chiqasiz. Tushimda nimalar qilishimni siz umuman xayolingizga ham keltira olmaysiz. Yoki tushimda ko'rganlarimni sizga aytib beray. Jim bo'ldi. Jim. Gapimga kiringda, bunday tushlar ko'rishni bas qiling. Tentak voy. Qandaysiz? Siz meni hayotim, jonu jahonim, meni sevgilimsiz. Yo my love, my love. You're my love, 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 my
Premog'a. Shu kungacha menga nimani o'rgatgan bo'lsangiz, yaxshi talabadek hammasini bajarib keldim. Lekin shunga qaramay, Priya bilan o'rtamizdagi munosabat olg'a siljimayapti. Xo'sh, bunda kim aybdor? Kim? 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 Shuni so'rayapman-da. Men ham shuni aytayapman-da. Toki sen. Dadam bilan ko'rishib keting. Yuring. Bahaskar Divakar Chotxuri Hindiston boshqaruv institutini 1990-yil a'lo baholar bilan tamomlaganman. Siz haqingizda hammasini bilaman. Yigitcha umuman olganda moliyaviy bahslar uzoq davom etgan ko'rinadi, janob. Bahaskar Divakar Chotxuri sir. Albatta, juda ta'sirlandim. Birodar, bizga ham biroz vaqt ajrating. Ertaga tushlikni biz bilan qiling. Meni klubimda. Sir, bir muammo bor. Muammo? Vegetarianman. Vegetarian. Ajoyib. Buni muammo joyi yo'q. Ertaga ko'rishguncha. Xayr. Mayli qizim. Xayrli tun, dada. Xayrli tun. Nima vegetarianmisiz? Faqat kunduzi. Kechqurun hammasi ketaveradi. Alo? Salom, Nena. Bormisan, Niki? Xulosan, menga yordaming kerak, iltimos. Bir necha kunga zarur ish bilan shahardan ketishim kerak. Ruhanni uyda yolg'iz qoldira olmayman. Seniki deb yashab tursa bo'ladimi? Ha? Ruhanni men bilan to'g'risi menikiga buvim kelganlar bu nadan. Ular rosa injiqlar. Jim turing buvijon. Hozir gaplashib olay. Nena, meni tushunyapsan. Nima qilay? Ruhani olib qolardim, lekin ilojsizman. Meni to'g'ri tushun, iltimos. Men bor hozir. Yo'q, hammasi joyida. Tushunaman. Ruhan o'g'lim, eshityapsanmi? Bu yerda hech kim yo'q. Shirin o'g'il. Lobargina onasi. Ketib olgan dadasi. Ajoyib oila. Ruhan, Niki xoling juda ham band ekan. Men zarur ish bilan ketishim kerak. Seni ham men bilan ketishingga to'g'ri keladi, yura qol. Yo'q, oyi, bormayman. Ruhan, meni tushun. O'g'lim. Ruhan, seni uyda yolg'iz qoldira olmayman. Yo'q, bormayman. Ruhan. Oyi. Prem. Prem. Ruhanga siz tushuntiring. Zarur ish bilan Mumbayga borishim kerak. Uni yolg'iz qayerga tashlab ketaman? O'zim bilan olib ketmoqchiman. To'ppa to'g'ri. Ruhan bolajonim, men bilan borishingga to'g'ri keladi. Boshqa yo'li yo'q. Yo'li bor. Mana va makini, xo'p deyishdan boshqa iloji ham yo'q. Oyijon, men ular bilan birga qolaman. 7 kungagina ekan-u. Nima deysiz, Primamaki? Gap yo'q, o'g'lim. Rostami? Ha. Muammo chiqmaydimi? Yo'q, hech qanday muammo bo'lmaydi. Kafolat beraman. 7 kun nima bo'pti? Ikkovinglar 7 hayotlaringni men bilan o'tkazishlaring mumkin. Oldin 7 kun o'tkazib olaylik. Ofarini. Uni nima berib katta qilgansiz? Juda ham ko'p mehr berib. Qo'yil, Amir, rosa bo'plading. Amir, sen zo'rsan. Gupta sohib, men Svitini qo'lini so'rab keldim. Janob Raxo, balkim bilmassiz, lekin siz bir oyda topadigan pulga bu uyda har kuni itlarga pechenye sotib olib beriladi. O, rostami? Oddiy pechenye berasizlarmi? Manaka, glukoz degandek. Jim bo'l. Hayotda nima bilan shug'ullanasan? Svitini sevaman. Gapni aylantirma. Yo'q. Sendan yashash uchun nima qilasan deb so'radim. Yashash uchun Guptaji, Svitini sevaman, behisob beadat sevaman. Rahmat. Ha, men seni kasbkoring haqida so'rayapman. Biror hunaring bormi? Yashash uchun Svitini sevaman. Svitini sevaman. Sizni davlatingizni ham Gupta sohib sevaman. Ya, xuddi o'zim ekansan. Rahmat. Men ham uning xunuk onasiga boyligi uchungina uylangandim. Ikkalamiz rosa topishgan ekanmiz. Bunday qil o'g'lim. Ertaga tushlikka kel klubimga. To'y haqida o'sha yerda gaplashib olamiz. Nima deding? O, qanday zo'r, rahmat qaynatajon. Rahmat dada. Rahmat Sviti. I bu Sviti bu yerda ekan. Sviti, rahmat. Xayr. Ertaga men bilan Rajasthonga jo'naysan. Millioner Lakhanning millioner o'g'liga turmushga chiqasan. Hoy, bo'ldi, yetar.
Men bilan ham xuddi shunday bo'ldi. Avvaliga qizining dadasi klubga chaqirdi. Shirin-shirin gaplar gapirdi. Keyin qizini yerga berish uchun Rajasxonga olib ketdi. Hey, jim bo'l. Filmni tinchgina ko'rgani qo'ysin-chi. Hoy, 99. Jim o'tirib bodrog'ingni yesang-chi. O'zing kam yeb ko'proq yoningdagini og'ziga tashlayapsan. Voy, tavba, bu xaska. Nimaga yashirinyapsiz? Premog'a. Premog'a. Premog'a, qayerga bekinib oldingiz? Ular shu yerda. Premama shu yerda. 16-chi raqamli o'rindiqda. Premog'a, siz bu yerda o'tirib sevgi qissasidan bahramand bo'lyapsiz. U yoqda meni sevgi qissamni zimiston qabrab olyapti. Agar tezda yordam bermasangiz, datasi uni yerga berib yuboradi. Menga yordam bering. Hoy tentak. Uzr xola. Yaramas. Premama yordam berishga tayyor. Keyin chatxuri ularga juda yoqadi. Xaskar. Meni telefonda siz haqorat qilgandingiz-a? Yo, men emas, boshqa birov bo'lsa kerak. Premog'a qayerga ketdi? Samolyotga chipta sotib olgani ketdim yo samolyot sotib olganim? Xaskar, siz yaxshi ko'rgan qizning to'yini to'xtatgani ketyapmiz-a? Siz nima deb o'ylaysiz? Agar qizning sochini o'zgartirsa, miyasi o'z-o'zida o'zgarib qolarmikan? Premog'a qayerga ketdi ekan-a? Bo'ltur, tekshirishni boshlashdi. Qalbida ketira qol. Tekshirish boshlandi. Ketdik. Yura qol, yura qol, yura qol. Bu ninaning arzandasi qiziq gaplar gapirar ekan-a? Yechyapman. Yechishga doim tayyor turaman. Ismimni eshitganmisiz? Meni Prem deydilar. Prem og'a, aytganini qiling. Shundoq ham o'zi yomon zamonda yashayapmiz. Terrorchi degan zormanda chiqqandan beri yaxshi odamlar ham shubha bilan qaray boshlashdi. Oyijon, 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 oyijon. Umaki, samolyotda birinchi marta uchishingizmi? Nima edi? Samolyotga pichoq, qurol, bomba olib chiqish mumkin emasligini bilmaysizmi? Men hatto tirnoq oladigan ham ishlatmayman. Tirnog'imni yillab olmayman. Pichoqni boshimga uraman. Voy, bolangizga ayting, bombagacha bormasin yana. Iltimos. Pichoqni yoningga olib qizni rom qilgan otlanibsan. Politsiya hibsga olib qamoqqa tiqsam yaxshi bo'lardi. Ikkalamiz ham omon qolardik. Lekin hammamiz omon qoldik-ku. Amaki, kamar bog'lashni bilasizmi yo uni ham o'rgataymi? Senga ko'rsatib qo'yaman hozir. Bo'ri quyon bilan urushibdi. Amaki xolani ketiga tushibdi. Prem og'a, to'y arafasida bu qanday jimlik? Bunday jimlik odatda kelinni olib ketishgandan keyin bo'ladi. Shunchalar quvonib nima bo'ldi? Shunchalar quvonib kelgandim. Jim bo'ling. Nimaga yosh bolaga o'xshab yig'layapsiz, bu xaskar? Katta bo'lganingda bilasan, bolakay. Ana van qo'l ko'rinmaydi, qayerda bo'lish mumkin? Kutib olishgan bo'lsa kerak-da. Rosa kaltaklashayotgandir. Jim, bunday deb bo'lmaydi. Oyim, oyim! Jim, Jim! Ruhan? U bu yerda nima qilardi? Oyim bu yerda nima qilyapti? Shuni ham bilmaysizmi? Muxbirlar har joyga yetib borisha oladi. Shunaqami? Mana bu yerga qachon yetib keladi? Shoshmang, u yerga ham kelib qolar. Yur, bu xaskarni topaylik-chi. Yaxshi. Prem? Voy. Ruhan? Tutildik. Bu yerda nima qilyapsiz? Salom. Oyi, men ham shu yerdaman. Qaraga ikkalamiz sizni rosa sog'indik. Shunaqami? Sog'inganinglar uchun bu yerga keldinglarmi? Bu qanaqa hazil bo'ldi? Oyijon, men aytay. Prema makini do'stiga yordam berish uchun keldik. Ana bu do'sti bu xaskar bor-ku, o'sha priyani sevadi. O'shani to'yi bo'lyapti. Ruhan, tur o'rningdan. Do'stingizga yordam berish uchun bu yerga bolamni olib keldingizmi? Yana menga aytmasana.
Agar unga bir nima bo'lsa-chi? Nima bo'lardi unga? Menga qarang, Prem. Balki Ruhan siz uchun hech kimmasdir, lekin u meni hayotim tushunadimi? Ota bo'lmoqchimish. 7 kun udasdan chiqa olmadingiz-ku, yana 7 hayot haqida gapirasiz menga. Nimaga yo'q narsaga chiqib yo'q? Bo'ldi qiling, bo'ptimi? Amaki, o'zim tushuntiray. Oyjon, ular bu yerga kelishga hech ham qo'ymagandi, lekin men turib oldim. Yuring birga boramiz dedim. Yo'lda ularni rosa qiynadim, lekin ular indamadilar. Oyjon, ular menga yoqdi. O'ylaymanki, sizga ham yoqadi. Qalbi toza inson ekan. Bunaqalari kam uchraydi. Bo'ling, oyjon, boyga bosh egib uzr so'rang dadamdan. Dada? Nima deding? Bunchalar hissiyotga berilish yaxshi emas. Men shunchaki aytdim, qo'ydim-da. Yen maqmotsiz. Iloyim. Qo'shganidan ayirmagan. Yo'q, aytmoqchimanki, baxtingizni bersin. Ya'ni doimo men bilan birga bo'ling. Kimligini aniqlang, boring tez. Hop. Hai, nin mera dil mangta,
Hey! Bu haskar divakarcha o'tiri. Kompaniyamizning moliyaviy maslahatchisi. Bu qiliqing menga yoqdi. Tanib qolishdi. Tanigan bo'lsa ko'rib ham qo'yishsin. Jembol, bu yerga nimaga keldik? Biz bu yerga nimaga keldik? Priyaga uylanadigan senmi yo menmi? Men? Sir, nima? Hammasini qanday aytaman? Bu haskar ahvolini ko'ryapsanmi? Tayyorgarlik, mehmonlar, kuyov nakarlar. Agar hozir gapirmasang, qachon gapirasan? Ularni saloydan keyinmi? Gapir. Ser. Bu quvonch. Ko'zni qamashtiruvchi chiroqlar. Ha, qizingizning to'yi bo'lyapti. Juda xursand ko'rinasiz. Siz xursandmisiz? Yo'q. Tabriklayman, ser. To'y bo'layotgan odamning o'zi xursand emas. Qizning otasiga bu yaxshilik olib kelmaydi. Gapimga kiring, bu to'yni buzing. Yetar. 30 minglik maosh, 100 millionlik orzudamisan? O'zingni kimligingni unutdingmi? Hech kim masligimni bilaman. Lekin yurakim kimligimni unutib, Priyani sevib qoldi. Nima qilay? Jimbol. Osonlikcha tushunmasa olib chiqib tashlanglar. Dada, bunday qilmang. Men uni sevaman. Oshira vazina. Seni to'ying Peter bilan bo'ladi. Ay amaki. Inglizlar hindistonliklar ustidan 250 yil hukmronlik qilishdi. O'shalarga qizingizni beryapsizmi? Nima bizdagi hind yigitlari qurib qolganmi? Biz? Haligi, sen demoqchi edim. Ya'ni siz. Rahmat. Amaki. Va'da beraman. Priya 80 yoshga kirganda ham uni hozirgidek sevaman. Quyoshda soya bo'lib, yomg'irda soyabon bo'lib himoya qilaman. Chunki faqat uni sevaman. Premog'a. Ser, gapimga kiring. Ikkalasini to'yini qiling. Qimmatli qog'ozlar bozorida qog'ozlaringiz narxi tushmaydi. Aksincha odamlar nazarida olijanoblik qilgan bo'lasiz. Premog'a, endi meni navbatim. Amaki, bu odam bitta ko'ringani bilan sevgisi ikki hissa ko'p. Agar ularni to'yini qilmasangiz, mana men qilaman. Ya. Voy barakalla o'g'lim. Barakalla. Uzr Peter. Dada. Ya, poyingiz qani dada? Baxtli bo'linglar. Sizni yaxshi ko'raman dada. Dupatta tera rangda. Hayni mera dil mangda. Nega gapirayotganimda gapimni eshitmaysan? Salom bo'z. Salom go'zal. Bu sizga. Menga? Biram salobatli odamsiz-da. Mina? Salom alaykum. Niki qani? Yaxshi, xayr. Birdan unga nima bo'ldi? Sevgi. Ish. Muhabbat. Ukumayla, senga nima bo'ldi? Qacha, yar. Niki, dugona jon qalaysan? Iye, senga nima bo'ldi? Ketganimga atigi 2 kun bo'ldi-ku. Niki, nima gap? Gapirsang-chi, Niki. Nil baxshimisiz? Ha. Men Naynaman. Sizdan bir nima so'ramoqchi edim. Sizdek ketorgan qiz so'rashidan oldin aytishim mumkin, bugun tunda bo'shman. Gapiring. Qayerda uchrashamiz? Siznikidami yo menikida? Niki bilan o'rtalaringda qanday munosabat bor? Faqat ish yuzasidan. Sevgi ustozi bobida-chi? O'shalarning maslahati bilan sizdagi yaramaslar minglab qizlarning hayotini poymol qilishadi. Biror dalilingiz bormi? Dalili nima keragi bor? Men Mumbai masala gazetasida eng muhim voqealarni yorituvchi jurnalistman. Odamlar ertalab choy ichib o'tirib, uni o'qib ishonadilar. Bosh qotirib ham o'tirishmaydi. Birgina maqolam bilan obro'yingiz bir tiyin bo'ladi. Quloq soling, xonimcha. Haddingizdan oshib ketyapsiz. Sudga beraman sizni. Bu nima qilganingiz? Tinchlaning. Bu intervyu uchun rahmat. Suhbatingizni gazetamizda bosib chiqaraman. Ha, mana bu rangli suratingiz bilan. Quloq soling, nena, iltimos. Meni bu balodan qutqarishingiz uchun qancha beray? Menga pul kerak emas. Faqat ismini ayting. Nil Bakshi. Sizniki emas, tentak.
Ana va sevgi ustozining ismi. O'shani yordami bilan Nikining hayotini poymol qildingiz. Ismini bilmayman, lekin uni tashrif qog'ozi yonimda. Mana. Mana shu bo'ladimi? Bo'ladimi? Deyarli. Aha. Sizga minnatdorchilik bildirishni unutibman. Ablah. Наступила зима. Зеленый чай придает морозную свежесть вашему белью. Xonadoningizga o'rnatilgan gaz asboblari, isitish pechlari va dudboronlarning shamollatish yo'llarini mutaxassislar nazoratidan o'tkazing. Rezina shlanglar orqali ulanish, nosoz dudboronli isitish pechlaridan foydalanish hayot uchun xavfli. Isitish moslamalari yaqinida yonuvchan buyumlar saqlamang, ularni uzluksiz yoqib qo'ymang. Unutmang, gaz plitalaridan xonani isitish maqsadida foydalanish is gazdan zaharlanishga olib keladi. Xonada gaz hidini sezsangiz, chiroq va uchqun chiqaruvchi moslamalardan aslo foydalanmang. Darhol eshik derazalarini ochib, xonani shamol lating. Bunday kezlarda gaz asboblarini o'rnatish, ta'mirlash bo'yicha gaz idorasi mutaxassislariga murojaat qiling. Qoidalarga rioya qilmaslik yong'in, portlash, is gazdan zaharlanishga olib keladi. Milo tozalash vositalari. Tozalikning yorqin belgisi. Niki. U yaramas kelarmikan? Tinchlan, Nina. Kelayotgandir. Qayerda? Kim? Ungacha meni suratimni olib tur. Yaxshi fikr. Qani? Boshla. Sevgi ustozi. Siz sevgi ustozi emasmisiz? Sevgi ustozi... Kechirasiz. Sevgi ustozi siz? Shunday. Ey, bir daqiqa. U keldi shekilli. Sevib qoldingizmi? Ha, haligi qizcha 50 yoshda, men esa 25 daman. Bilasizmi, bu oraliqdagi masofa biroz tenglashmay qoldi. Undaymi? Bu genetik ayriliq. Keyin bu ortib boraveradi. Siz 50 ga kirganingizda u 75 yoshda bo'ladi. Aytgandek, sizga meni telefon raqamimni kim berdi? Yaramasni ko'rinishi qanaqa? Biror nima desang-chi? Berchi bir basharasini ko'ray. Ko'rmay qo'ya qol. Bu nima degani? Qani ko'ray-chi? Niki? O'z panohingda asragin. Hey, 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 staying alive, ha, staying alive. Yeah, ha, ha, ha. Staying alive, ha, staying alive. Ha, ha, ha. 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 Sevgi kimoshdi savdosida prem sevgi ustozi munosabatlari. Nena Sahani? Bu kinoyim-ku. Meni hayotimni nimaga taston qilyapti? Sohib. Ha? Mana bu siz-a? Ha? Sohib, meni ham o'sha sevgi ustoz bilan tanishtirib qo'ying, bir mazza qiling. Eshitishimcha, rosa mazza qiyanagansiz. Men mazza qilmadim. Uni rosa ham sevaman. Nimalar deyapsiz? Necha pullik sevasiz? Times of India gazetasi necha varaq chop etilsa o'shancha. Sevgimni o'lchaydigan kimsan o'zi? Senga ko'rsatib qo'yaman. Nimaga do'konni buzyapsiz? Hey, uning uchun dunyoni yarim kunda aylanib chiqishga tayyorman. Kerak bo'lsa, bu dunyoni o'zgartirib yuborishga ham tayyorman. Do'konni buzmang. Nega do'konimni vayron qilyapsiz? Bu hali kam. Hey, to'xtang. To'xtang, bunday qilmang. Bu hali kam. Seni do'koningni kim ochdi qilish kerak? Yaramas, shu gazetalarni sen sotasan. Mana senga. Ushlanglar uni. Mana senga, hozir ko'rsatib qo'yaman. To'xta deyapman. Meni hali yaxshi bilmas ekansan. Hey. Bu nima qilding? Sen hali qasqar chorqo'yni bilmas ekansan. Oyjon, kechiras. Kechiras. Nima? Iltimos, telefonimni olib yuboring. Qayerda? Orqa cho'ntagimda. Ya. Ha, rahmat. Bosib yuboring. Ya. Alo.
Alo, qayerdasan? Ey sevgi ustozi, sevgi ustozi, hech qayerda bo'lmay qoldim-ku, yana qayerdasan deb so'raysiz. Meni tashqarida kut, zarur ishim bor. Ichkariga olib kiramiz deb turishdi-ku, siz tashqarini gapirasiz. Bir daqiqa kutib turing, kechirasiz. Ha, sohib, chap cho'ntagimda pul ham bor. Kechirasiz, sir, bu binoga kirishingizga ruxsat yo'q. Qiziq bo'ldi-ku. Meni tanimayapsizlarmi? Men bixaskarman. Bixaskar Divakar Chatxuri, kompaniyaning moliyaviy maslahatchisi. Priya xonimga juda yaqin odamman. Xonim mana bu maktubni sizga berib qo'yishimni aytdilar, sir. Bo'shatish qiziq arzimagan narsalar uchun ham maslahatimni so'rardi. Shunday katta anglashilmovchilik bo'lsa-yu, meni eshitmaydimi? Bixaskar bunchalik haqoratlanmagandi. Chindan sevgan inson gazetadagi ikki og'iz yolg'on gapga ishonib fikrini o'zgartirmaydi. Meni rahbarim bo'lsangiz ham aytaman, rahbar doim haq bo'lgan. Biroq bu safar siz yanglishyapsiz. Qizlarni bejizga nodon deyishmaydi. Bir er xotinni tashlab ketsa, jahlini boshqa erkaklarga sochadi. Yaramas. Qiz bolani bunchalik sevmasa kerak ekan. Ayniqsa jurnalist qizni. Premog'a, mendan o'zingizni olib qochyapsizmi? Qo'ng'iroqlarimga ham javob bermaysiz. To'yimga taklifnoma chop ettirmoqchi edingiz-ku. Bu yoqda gazetaga suratim chiqib turibdi. Hammasi sizni deb bo'ldi. Endi biror yo'lni topishingiz kerak. Mana gazeta. Uzr bu xaskar. Bu ishni tashladim. Hech qanday yordam bera olmayman. Premog'a, hali siz meni bilmabsiz. Himolay cho'qqisiga birinchi qadam qo'ygan odamni ustozi bo'lmagandi. Ha, agar bo'lgan bo'lsa ham, qalbida jo'shqinlik, miyasida maqsadi bo'lgan. Xuddi menga o'xshab. Agar Priyaga yetisha olmasam, har nima qilishim mumkin. Buning ma'nosini bilasizmi? Har nima? Bixaskar joniga qasd qilmasmikan? Milliarder qiz qo'ldan chiqib turibdi. Har kimga ham jon berish turgan gap. Bixaskar kim bo'pti? Priya xonim. Mening ismim Prem. Bilaman. Kemamda nima qilyapsiz? Keting bu yerdan. Siz bilan gaplashib olishim kerak. Jim bo'ling. Bu ishlaringiz bilan nimaga erishdingiz? Xaskar ikkingizni quvonchingizga. Ikki sevishganni topishtirishdan ortiq baxt bo'lar ekanmi? Majlis paytida tomosha ko'rsatibmi? Aytingchi. Biror marta unga e'tibor berganmidingiz? Nimaga bermas ekanman? Hozir bo'lmasa balkim keyinroq. Hatto ota-onasi tug'ilganda unga e'tibor berishmagan. Siz berarmidingiz? Men bunga ishonmayman. Lekin men ishondim. Siz rostdan ham katta ish qildingiz, Prem. Men nimani yoqtiraman, nimani yoqtirmayman, hammasini bilib olasiz. Hatto bolaligimdan hushtak chalishni bilmasligimni ham. Unga shuni ham o'rgatdingizmi? Hushtak ham chaldim. To'pori yaramas. Ha, to'pori charaqsam tushdi. Hayajonlanganidan bir necha marta shimiga qahva to'kib yubordi. Keyin eng ajoyibi anavi edi. Nima? Anavi dorisini otib yubordi. U astmaga qarshi narsasini otib yubordi. O'qishdan birozgina oldin. Qanday onlar edi ya? Hamma harakatlari nimagadir menga yoqimli tuyulardi. Nimaga kulyapsiz? Chunki bularni birortasini ham men o'rgatmaganman. Aksincha bunday qilmagan degandim. Bir savolimga javob beringchi.
Shunday katta odamning qizisiz. O'qimishli, savodli, sezgirsiz, zamonaviy fikrlaysiz. Bu xaskarni bemani qiliqlar ichidan ma'noni qanday qilib angladingiz? Nima demoqchisiz? Ya'ni o'zini tutishni o'rgatish mumkin, lekin soddalikni o'rgata olmaysiz unga. Dunyodagi hech bir kollej yoki universitet birorta odamni sodda qila olmaydi. Bu xaskarni oldindan yaxshi insonligini o'zingiz bilardingiz-ku. Ey xudoyim. Bu yaramas bu xaskarga nima bo'lar ekan? Hoy, nima bo'lardi? Meni sevadi, to'yimiz bo'ladi, farzandlarimiz bo'ladi. Bolalarimiz sizni primamaki, primamaki deb chaqirishadi. Men juda ham xursandman. Hali shumidi sevgustozni o'yini. Xaskar, men sevgan qiz bilan uning kemasida birga quchoqlashib, raqsga tushayotganmidingiz? Xaskar. Xaskar. Og'am ekan deb qirg'oqda qo'limni silkitib qolaverishim kerakmidi? Xaskar. Nari turing. O'zingizni og'a deb hisoblab, Priyani esa kelin o'rinda ko'rasiz deb o'ylagandim. Lekin siz xudbin odam ekansiz. Yo'q, bu xaskar. Bas qiling, bu xaskar. O'jilursan. Men unga shuncha kun o'rgata olmagandim. Siz bo'lsangiz bir daqiqada o'rgatib qo'ydingizmi? Shoshma, shoshma. G'irrom! To'xtating. Sizni o'ylab har kuni shu yerda shug'ullanardim. Har nafas olganimda jonim chiqaverdi. Premog'a, uzr tushunmovchilik bo'lib tog'a, lekin shunchalar quvonch. Shunchalar quvonch, shunchalar quvonch. Bo'ldi qil. Shu kungacha shunchalar quvonchni ko'rmagandim, Premog'a. Yaramas bu xaskar. Shunchalar quvonch. Shunchalar quvonch. Shunchalar quvonchki. Do'stlar, bugungi mavzuimiz ishonch. Ishonch bo'lsa muhabbat bo'ladi, muhabbat bor ekan hayot bor. Prem, bu yerda emas. Nena. Nena, iltimos. Biroz gapirishga imkon bering. Menga qarang, bu yerda tomosha ko'rsatmang bo'ldimi? Gapir, gapirsang-chi. Oyjon, o'layotgan odamning so'nggi iltimosini bajarish lozim. Bir marta imkon bera qoling. O'layotgan kim? Agar ularga yetisha olmasangiz, o'lasiz-ku, a? Ha, to'g'ri. Qarang, meni qanchalar yaxshi bilib olibdi. Bu bola men emas. Lekin siz sevgini kasb qilib olibsiz. Kasb? Iltimos, gapirishga qo'yinglar. Rahmat, avliyota. Avliyota. Ikki qafli sevishi gunohmi? Unda meni qochqa qoqib qo'ya qoling. Yo'q, o'g'lim, bu ajoyib ilohiy tuyg'u. Qani, sen aytchuka. Agar bir begona qizga sizni sevaman desang, u nima deydi? Tarsaki tushiradi. 27 marta tarsaki yegan mahalligacha bo'ydoqman. Mana qarang, yonimdagi kursi bo'sh. U kursi bo'sh emas, uyat. Shu ketish bo'lsa yaqinda mana bu kursi ham bo'shab qoladi. Agar hayotingizda mendek sevgi ustosi bo'lmasa. To'g'ri. Rahmat. O'g'lim, menga ham birortasini topib ber. Men ham yolg'izman, juftimni topishni xohlayman. Qo'lingizni beringchi, xonim. Bular ham yolg'iz. Qo'sha qaringlar. Ram tangrisi o'zingni qo'lla. Bu juda oliy janob ish. Menga bu ishingiz yoqdi. Bilaman. Lekin buni menga emas, unga ayting. Ko'rdingizmi? Unga shu yerning o'zidayoq topiladi. O'ylab ko'ring, oyijon. Bundan yaxshisini topa olmaysiz. To'g'ri. Ruhan. Nena. Men sevishganlarga albatta yo'l ko'rsataman. Lekin bu yo'l xato yo'l emas. Anavi Nildakalarga ham. O, rostmi? Haqiqatni eshitasizmi? Nima? Haqiqat shuki, men Nil kabi pastkashlarga yordam bermayman. Shuning uchun mendan o'ch olish uchun nomimdan foydalangan. Biroq hatto siz kabi qizlar Niyu kabi pastkashlarga bir soniyani o'zida qalbingizni berasiz. Bu xaskardek sodda yaxshi yigitga esa bir bora ham qarab qo'ymaysiz. Shunda men aralashaman. Men xayol birasman, tentakman. Sevgi ustozi, sevgi ustozi. Men har kuni sut ichaman. Uy vazifalarini tayyorlayman. Lekin hech qachon yolg'on gapirmayman. Siz nima desangiz bajaraman. Faqat ketishlariga yo'q qo'ymang. Oyijon, undan yaxshisi topilmaydi. Qizim, baxtingdan yuz o'girma. O, Tangrim, o'zing kechirguvchi zotsan. Agar u meni kechirmasa, ayt nima qilay? Nima qilishim mumkin? Nima qilishim mumkin? Bu yerda nima qilyapsiz? Taksi topilmadimi? Mashinani olib borib qo'yaymi? Ey qarang, oramizda qanday rishta borligini bilmayman. Hatto rishta bor yo'qligini ham bilmayman. Lekin shuni bilamanki, men bilan Roxan o'rtamizda ota bola rishtasi bor. Shunday emasmi, Roxan? Shunday, dada. Roxan, seni maktabga kim olib borib qo'yadi? Albatta siz, dada. Roxan, seni kinoga kim olib boradi? Siz, dada. Roxan, birinchi sevgan qizingni kim ko'ndirib beradi?
Albatta siz. Roxon. Keyin oyimga ko'p qo'ng'iroq qiladi. O'g'lim, buni oyingni o'zidan so'rashingga to'g'ri keladi. Roxonning dadasi. Kim? Siz. Siz. Rustam. Roxon aka deydigan uka singillar bilan qasam ichasizmi? Endi uyga bora qolaylik. Men asaloyga tayyorgarlik ko'rishim kerak. Kimnikiga? Sizlarnikiga-da.